Mamlakatimizda yangi iqtisodiyot tarmoqlari, tadbirkorlik subyektlarining ko'payishi elektr energiyasi iste'molining ortishiga sabab bo'lmoqda. O'z o'rnida energetika sohasida olib borilayotgan islohotlar ham ishlab chiqarish quvvatlarining oshirilishiga xizmat qilyapti. Jumladan, Talimarjon issiqlik elektr stansiyasi aktsiyadorlik jamiyatida ham yangi investitsion loyiha asosida 2 dona bug' gaz qurilmasi bunyod etilyapti. Talimarjon issiqlik elektr stansiyasi aksiyadorlik jamiyatida umumiy qiymati 944 million 87 million dollarni tashkil etuvchi quvvati 1065 megavatt bo'lgan navbatdagi 2 dona bo'g'gaz qurilmalarining ishga tushirilishi natijasida stansiyada yiliga qo'shimcha 8 milliard kilovatt soatdan ortiq elektr energiyasi ishlab chiqarishga erishiladi. Shuningdek, mazkur loyiha korxonada yangi ish o'rinlari yaratilib, energotizimga qo'shimcha quvvatlar uzatilishiga xizmat qiladi. Aynı vaqtda bino va inshootlar asosini sement qorishmasi bilan mustahkamlanib, yuk ko'tarish qobiliyatini yaxshilash ishlari olib borilmoqda. Mazkur ishlarga 34 ta texnika jalb etilgan, 400 ga yaqin quruvchilar loyihani o'z vaqtida amalga oshirish uchun mehnat qilib borishmoqda. Jarayonlar qat'iy talab va qoidalar asosida amalga oshirilib, har bir bosqichda sifatga alohida e'tibor qaratilyapti. Qurilish ishlarida turkiyalik mutaxassislar ham ishtirok etib, bo'g'gaz qurilmalarining jahon andozalariga mos bunyod etilishida mahalliy xodimlar bilan hamkorlikda ish olib borilmoqda. 900 megavatlik foydalanish. Talimarjon issiqlik elektr stansiyasi aksiyadorlik jamiyatida navbatdagi 900 megavatdan kam bo'lmagan 2 dona bo'g'gaz qurilmalarini qurish ishlari jadal sur'atlarda davom etyapti. Ayni paytda 4-chi va 5-chi bo'g'gaz qurilmalarining asosini qurish ishlarining dastlabki bosqichlari boshlangan. Ishni tashkil etishda biz eng avvalo bu yerda mehnat qilayotgan xodimlarning xavfsizligiga alohida e'tibor qaratganmiz. Energiya quvvatlarining oshirilishi yaxshi yangilik albatta. Shu o'rinda aholi o'rtasida ham tabiiy resurslardan oqilona foydalanish, tejamkorlik qoidalariga amal qilingan holda ish ko'rilsa, sohada muammolar yuzaga kelmasligi uchun muhim asos bo'lib xizmat qiladi. Zulfizar Kamolova, Ma'ruf Mustafoyev, Qashqadaryo yoshlar.